Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. My House kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Yunusobod tumani Bodomzorda joylashgan 4.5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Ko'rib turganingizdek, ikkita yonma-yon qurilgan uy, har bittasi 4.5 sotkada va har bittasida 6 xona va 6 sanuzel bor. Binoning umumiy kvadraturasi 420 kvadrat metr. Darvozaxona 3 4 ta mashina bemalol sig'adiganlik joy var. Kattagina joy zelyonday zonaga ajratilgan, hovlida basen var. Basenning razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. İkkita uyi ham planirovkasi bir xil, zerkalni tushgan. Basenning chuqurligi 1 metr 70 santimetr. Bu joyda hojatxona. Letniy kuxniga mo'ljallangan joy. Ve imoratga 2 eshik orqali kirsa bo'ladi. Bittasi mana letniy kuxnada oshxonaga o'tsa bo'ladigan eshigi bor va paradniy vxod. U joyda podvalga tushish uchun joy qoldirilgan. Demak, uy ichiga kiramiz. U joyda prixoshka. Va xo. Bu xonalarni joylash tartibi hozir ko'rsatganimdek, bu joyda oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona ichida o'zini alohida sanuzel bilan va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Oshxona juda ham katta tushgan. Razmeri uzunasiga 10 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Bu joyda zal joylashgan. Zallar razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 4 metr. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Birinchi qavatdagi mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu xona razmeri uzunligiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Va shu xonaning ichida joylashgan o'zining alohida yuvinish xonasi bor. Demak, birinchi qavatda xol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va 2 sanuzel bo'ldi. Endi uyi 2 qavatiga ko'tarilamiz. Uy 3 o'rvindan iborat, podvol 1 va 2 qavat. Bu yerdagi butunlik podvol. İkinci qavatga ko'tarilganimizda yana xol. Va xonalarni joylash tartibi. 2 qavatda 4 spalniy komnata bor.
joyda balkonga chiqib bo'ladigan joyi bor. Hozir bu joylarga ham chiqamiz. Bu yotoqxonaning ichida garderob uchun ajratilgan joy va alohida o'zining yuvinish xonasi bor. Bu joyda mana 2 ga 3 razmerli 6 kvadrat metrli garderob uchun ajratilgan joyi bor. Va bu joyda yuvinish xonasi. Bu uy qurilayotganda sifatli qurilish mollaridan foydalanishgan. Eshiklar, akvar rich eshiklari. Bu joyda yana bitta spiral komnata bor. Bu xonaning ichida ham alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Bu xonaning razmeri uzunligi 5 metr va eniga 4 metr, 20 kvadrat metrli yotoqxona. Yotoqxonaning ichida joylashgan yuvinish xonasi. Va bu joyda yana 2 ta yotoqxona bor. Bolalar uchun ajratilgan chap taraf va o'ng tarafda. To'g'rida 2-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bolalar uchun ajratilgan 2 ta spalniya komnatani razmeri bir xil. Uzunligiga 4,5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Shu o'rinda yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Muntazam ravishda sizlarga e'tiboringizga video obzorlari havola qilganimizni hamma obyektlarni ham video obzor qilishga imkoniyatimiz yo'q. Instagram, Telegram va Facebooklarda sahifalarimiz bor. Bemalol shu joylarga kirsangiz, rasmlarni qo'yib yuboramiz. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu joyda mana balkonga chiqsa bo'ladigan joyi bor va 2-chi qavatdan hovlini ko'rinish. Demek 2-chi qavatda 4 ta yotoqxona bo'ldi va 3 ta yuvinish xonasi. Endi uyi podvol qismiga tushamiz. Uy etagi butunlay podvol 3 ta xonadan iborat. Bu joyda 2 ta xona joylashgan va katelni uchun mo'jallangan xona. Shu katelidan boshlab ko'ramiz. Sifatli katel o'rnatilgan. Atapitilni katel Baxi firmasiga tegishli va 300 litrli katta boiler. Bu joyda bitta xona trenajyorning uchun va bittasi domashni kinoteatr uchun mo'ljallangan.
joyda mana hovliga chiqsa bo'ladigan zina qoldirilgan pajarni bezapasimiz bo'yicha bu joy bo'lishi kerak. Demak, bu joy Yunusobod tumani Bodomzorda joylashgan 4,5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. 6 xona, 6 sanuzeldan iborat. Binoning umumiy kvadraturasi 420 kvadrat metr. Bu uyga qiziqqanlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.